Assalomu alaykum, aka ukalar, hurmatli do'stlar, mana. Marmelyard zortli semental xonasimiz qotishga tayyor, mana yelinlar. Jonivor. Sut yo'nalishi bo'yicha lider chempionsiga reching aka. Sigir bo'ladigan variantlar. O, buvaydali akalarim, mana sizlar boblardan keldi, xudo xolasa. Yangi Qo'rg'onda 2026-yilda yetiltirib chempion sigirlardan bittasi qilasizlar, xudo xolasa, mana. Marmelyard. Toza sut yo'nalishi bo'yicha bo'ylari ham 1.30 dan baland. Mana akalar, ko'rib o'zlaring ham baho beringlar. Yelinlarni qaraymiz, jonivor соска larni. Bu tomon ko'rsatib bering bitta. Mana akalar, marmelyard. Italyan aka. Bo'yi ham 1.30 dan baland akalar. Narxi 30 million so'm, ozgina xayriga o'tib beramiz, mana akalar. Haqiqiy yirik katta sigir bo'ladi akalar. Bu загон dan olib chiqdi endi. Xudo xolasa qarovi ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Xudo xolasa zo'r qilib olasizlar o'zlaring. Qotishga tayyor, talab bo'lib turibdi akalar. Narxi 30 million, marmelyard ishqibozlariga. Sigir qilib olaman deganlarga. Endi arg'amchiga tushdi akalar. Соска lar вообще номер один yelinlar akalar. O'ng qichig'i. Kelaverasizlar. Mana. Ketdi, xudo xolasa.